Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sizlarga 2 sotiqqa qurilgan 5 xonalik kottejimizni ko'rsatamiz. Abzorlar bilan yaxshilab qarab turinglar, ketdik. Stяжkalar, shkaturkalar qilib turib, rosa zo'r qilib qo'yibdi, qaranglar. Eng qizig'i hovlida ham o'zini отдельный hojatxonasi bor. Kotyolga joylari bor. Bu tomonda esa podvali mavjud. Chiqqaningizda mana 5 xona deganim bu joy. Eng qiziq joyini aytaman sizlarga. Pishgan g'ishtda bo'lgan, rosa ham mustahkam, baquvvat. Shkaturkalari bo'lgan, elektrik sohalari ham hammasini kanalizatsiya bor, suv bor, sveti bor, qaranglar mana. Radiatorga joyi, podokonlar qo'yib, akkuratniy qilib. Yana bitta zo'r qiziq joyi, eng qiziqadigani topli pol ham qo'yishgan bu yerda. Topli poli ham bor. Bu mana mehmonxonasi. Mislarda qo'yishib shekilli, zo'r qilib qo'yishdi. Mana koridordan yurganingizda chap qo'lda ichkari общий hojatxona, bu tomonda vanna, mana sanuzel. Bu tomonda yana bitta xonamiz bor. Hamma yoq korobka holatda sotiladi, xullas. Yana qizig'i bu tomonda mana kuxnya qilsangiz, kuxnyaga joy, bu yerdan chiqqanimizda sushilka pushilkaga, kirpirga rosa ham zo'r joy, mana qulay. Bu yerdan chiqqanimizda spalni bo'lsa ham rosa qulay ekan. Bu tomonda mana spalni o'zini vanna, sanuzelcha qilib olsa o'sha kattalar uchun отдел. Lokatsiyasi ham zo'r joy, ulgurib qolinglar. Mana tomi shifri bo'lgan. Ixcham, qarang, zo'r qilib yarashdi, zo'r qilib qilishibdi-da. Novlarni qo'ygan, tep turib, o'zingizni didingizga moslab, bemalol remontlarni qilib turib yashaydigan xonasi. Egalari 36 ming narx deyishyapti, yana ozmoz tushib berishadi. 10 oyga variantga berishadi. Masalan, 20 ming, 25 ming pulingiz bo'lsa, kelib baraka qilaverasiz. Pastda raqamlar qoldiryapman. Mabodo bizda kamchilik bo'lgan bo'lsa, egasiga telefon qilib so'rashlaring mumkin. Lokatsiyasini hozir tushuntirib ketaman. Manzilni eslatib o'taman, qaranglar. Rishtondan Zodiyon ketishda, Pikarni ko'chadan keyingi ko'chada где-то 200 metr yursangiz, chap qo'ldagi kottejimiz, ulgurib qolinglar. Yaxshi narxda chiqdi mana. To'g'ringizda nima u? Servis. Servisni to'g'risida. Obuna bo'lishni unutmanglar. Xudo xolasa zo'r-zo'r tomorqalar, yaxshi joydan kottejlar, uylar qo'yib boramiz domlar. Sog' salomat bo'ling, zayqordan ana shu bala.